Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Barchangizga boshlangan yangi kun xayrli, barokatli bo'lsin, kelsin. Mana biz sizlar bilan Xudo xohlasa Registon ta'lim loyihasining YouTube kanalida kitoblarni ovozlashtirishga kirishgan edik. Va bizning birinchi ovozlashtirgan kitobimiz bu O'tkir Hoshimovning Dunyoning ishlari deb nomlangan kitob bo'ldi. Kuni kecha ushbu kitobni tugatdik va ushbu kitobga doir test savollarini kanalga tashlab, sizlarning bilimingizni sinab oldik. Va mana endi bugun bismillah deb yangi kitobni o'qishni boshlamoqdamiz. Bu Xudoyberdi To'xtaboyevning Qasoskorning oltin boshi deb nomlangan kitob. Ko'p ustozlarimiz, yaxshi ustozlarimiz shu kitob tavsiya qilishdi bir o'qishni. Shunga biz sizlarga shu kitobni bir ovoz kitob qilishga niyat qildik, Xudo xohlasa. Kelinglar, avvalambor Xudoyberdi To'xtaboyev bilan tanishib chiqsak. Bu inson kim bo'lganlar? 1932-yil 17-dekabrda Farg'ona viloyatining Katta Tagob qishlog'ida tug'ilgan. 1949-yilda Qo'qon pedagogika bilim yurtini, 1955-yilda Toshkent Davlat universiteti, hozirgi O'zbekiston Milliy universitetini tamomlagan. Ish faoliyatini Farg'ona viloyati tumanlaridagi maktablarda o'qituvchilikdan boshlab, keyinchalik ilmiy bo'lim mudiri, maktab direktori bo'lib ishlagan. 1958-yilda o'z jurnalistik faoliyatini boshlagan ijodkor, 300 dan ortiq feliyetonlar muallifi, qator nashriyot va jurnallarda faoliyat ko'rsatgan. Bolalar adabiyotining zabardast vakili bo'lgan Xudoyberdi To'xtaboyevning bugungacha 20 ga yaqin qator badiiy asarlari, jumladan Omonboy va Davronboy, Sariq devni minib, Sariq devning o'limi, Yo'llar va yillar, Shirin qomullar mamlakati yoki sehrgarlar jangi, Jannatli odamlar, Quyonlar saltanati, Qiz bolaga tosh otmang, 5 bolaga bolali yigitcha, Mungli ko'zlar kabi kitoblari nashr etilgan. Xo'p, unda boshladik. Birinchi bo'lib sizlarga so'z boshini o'qib beramiz. So'z boshi Pirimqul Qodirov tomonidan yozilgan. Botirga o'lim yo'q. Har bir xalq o'zi yaratgan ajoyib shaharlar va san'at obidalari bilan qanday faxrlansa, tarixda yorqin iz qoldirgan botir farzandlari bilan ham shunday iftixor qiladi. Zarafshon vodiysida tug'ilib o'sgan, ikki tomonlama zulmdan behad ezilgan mehnatkashlarning afsonaviy bir dovyuraklik bilan himoya qilgan Namoz Botir ham tariximizda o'chmas iz qoldirgan nodir shaxslardan edi. Namozning xalq ozodlik harakatiga boshchilik qilib, hokim sinflarni zir titratgani el og'ziga tushgan edi. O'sha davrni boshdan kechirgan mashhur rus yozuvchisi Anna Almatinskaya o'zining Zulm deb atalgan trilogiyasida namozni boylar va chor amaldorlarning dodini beradigan, ulardan tortib olgan pullari va boyliklarini och yalang'och kambag'allarga ulashadigan xalq qasoskori deb baholaydi. Trilogiyada namozga bag'ishlangan 1,5 betlik kichik lavha bor. Taraqqi parvar vrach Ronin namozni chor politsiyachilari bilan otishmada yarador bo'lgan paytida uchratadi. Unga tibbiy yordam ko'rsatadi. Yaxshilikni unutmaydigan namoz oradan bir qancha vaqt o'tgach o'zining qirg'iz yigitidan Roninga atab katta qo'y sovg'a yuboradi. Bu voqealar 1906-yildagi rus inqilobi to'lqinlari, Turkiston kabi chet o'lkalarida ham mehnatkashlar xalqini sinfiy adolatsizliklarga qarshi qo'zg'atgan paytda yuz beradi. Namozning qo'zg'olonchi yigitlari safida o'zbeklar Nazar Matvey deb chaqiradigan Nazar Martveyevich ismli ajoyib rus o'g'loni bo'lgan. Ular bilan birga Ukrain, Turkman, Qirg'iz, Armana, Moldovan va boshqa millat vakillari ham namoz boshchiligida hokim sinfining adolatsizliklarga qarshi qurolli janglar qilgani aniq hujjatlar bilan tasdiqlangan. Namoz harakati Goho Pugachov bilan hamkor bo'lgan Salavat Yulayevni yodga soladi. Uning qasoskorligi Pushkinning Dubrovskiysini ham eslatadi. Ayni vaqtda namoz boshchilik qilgan ozodlik harakati baynalminal inqilobiy harakatlariga ham juda yaqinlashib keladi. Buni 20-yillardayoq payqagan o'lmas adibimiz Abdulla Qodiriy namoz haqida roman yozmoqchi bo'lgan. Shu maqsadda Samarqandga va namoz tug'ilib o'sgan qishloqqa borib, uning o'shanda tirik bo'lgan opasi Ulug'oy bilan uchrashgan. Undan ko'p narsalarni so'rab olgan. Adibning o'g'li Habibulla Qodiriyning eslashicha, adib namozni savodli, bilimli va dovyurak bir qasoskor qilib
tutish fikrida bo'lgan, ammo bu niyatni amalga oshirishga ulgura olmay oramizdan ketgan. Keyinchalik Izzat Sulton o'zining noma'lum kishi nomli she'riy dramasidagi bosh qahramon Niyoz Siymosi namozini prototip qilib oladi. Shunday katta yozuvchilarni qiziqtirgan tarixiy shaxs haqida roman yozish uchun iste'dod va mehnatdan tashqari ijodiy jur'at ham kerak edi. Xudoyberdi To'xtaboyev mana shu xayrli ishga dadil qo'l urgani, Namoz Botir hayotiga oid hamma manbalarni astoydil o'rgangani, qahramonning yurtiga borib, uni ko'rgan, bilgan barcha odamlarni topib, batafsil suhbatlashgani va nihoyat o'zidan oldingi azdabiy asarlarda to'plangan yaxshi ijodiy an'ana izchil davom ettirib, bu katta mavzuni roman janri taqozo etadigan epik ko'lamda maroqli qilib mujassam eta olgani kishini juda quvontiradi. Biz Xudoyberdini bolalarning sevimli yozuvchisi sifatida taniymiz. Sirli qalpoqcha, Sariq devni minib kabi asarlar faqat bizning mamlakatimizda emas, chet ellarda ham shuhrat qozongan. Italiyaning jahonga mashhur bolalar yozuvchisi Gianni Rodari Xudoyberdi To'xtaboyevning ijodiga juda yuksak baho bergani tasodif emas. Bu yozuvchi ijodida hali bizning o'zbek tanqidchilari yetarlicha qadrlab ochib bermagan ajoyib fazilatlari bor. Xudoyberdi To'xtaboyev prozasi o'zbek bolalar adabiyotida yangi bir to'lqin yaratdi. O'z janrida bu yozuvchi yangi so'z aytdi. Mark Twainning Tom Sawyer va Huckleberry Finnlarini faqat bolalar emas, kattalar ham qiziqib o'qishi bu asarlarning katta adabiyotga mansub ekanini ko'rsatadi. Xudoyberdi To'xtaboyevning Sariq devi, Sirli qalpoqchasi katta kichik barcha kitobxonlarda shavq, zavq va maroq uyg'otgani ham ularning butun adabiyotimiz xazinasiga qo'shilgan nodir javohirlar ekanini aytib turibdi. Namoz Botir haqidagi roman ham bolalar uchun yozilgan, lekin uni barcha kitobxonlar katta qiziqish bilan kutib oladilar degan ishonchdamiz. Namoz mutlaqo benuqson odam emas. Unda ham ichki ziddiyatlar, xato tushunchalar bor. Shular ta'sirida qattiq adashgan paytlar bo'ladi. Lekin uning xalqparvarligi, adolatparvarligi doim baland keladi. Romanda Namoz faqat jismoniy jihatdan polvon va qo'rqmas bir odamgina emas, aqliy jihatdan ham nihoyatda iste'dodli va dono bir xalq farzandi bo'lib gavdalanadi. Namoz Botir allaqachon O'zbekiston tarixiga kirgan, uning sahifalarida isyonkor xalq vakili sifatida ta'riflangan edi. Endi bu roman uning yorqin siymosini adabiyotimiz orqali har bir xonadonga olib kiradi. Muallif o'z talanti, mehri, mahorati va mehnati bilan qayta tiriltirgan dovyurak mard tanti yigit endi bizga tug'ishganimizdek qadrdon bo'lib qoladi. Xalqi uchun jonini bergan Namoz Botir xalq qalbida mangu yashaydi. Pirimqul Qodirov. 1-qism. Paxsakashlar isyoni. 1-bob. Dahbet bozori alg'ov dalg'ov bo'lgan. Bu muzofotda Samarqanddan keyin eng katta bozor Dahbetda bo'ladi. Shaharning shundoqqina biqinida emasmi? Qarshi Ziyovuddin begliklari tarafdan Buxoro, Karmana tomonlaridan charchab horg'in kelayotgan karvonlar goho bu yerga bir qo'nib o'tadilar. Siyob bozoriga yetib olishga ulgurmagan xatirchilik, katta qo'rg'onlik, chorbozorchilar, Eron, Afg'on savdogarlari, ot jallobi va furushlar ko'pincha oldi-sottisini Dahbetda bitirib qaytib beradi. Hamdanboy yurtga hokim bo'lgan davrlarda Dahbet bozori xiyla tartibga solingan. Qator-qator rastalar qurilib, kapponlar usti yopilgan, tizimlar kengaytirilgan. Bozu alak, bir taraf shohu atlas, bir taraf kulollaru miskalar, o'ng tomonda kalava furush shu ipakchilar, chap tomonda timlar ostiga qop-qop mevalar uyilgan, kapponlarga sap-sariq qayrog'i bug'doylar to'kilgan. Bozorning adog'ida otin fushurlar, furushlar, undan narida mol bozori, ot bozor cho'zib ketgan. Choshgoh mahallada bozor juda qizib ketadi. Katta maydon bamisoli doshqozondek biqirlab qaynay boshlaydi. Xaridor arzonroq olsam deydi, mol egasi qimmatroq sotsam deydi. Ikkovi ham xudoni o'rtaga qo'y, bir-biridan insof so'raydi. Shunchaki tomoshaga chiqqanlarning hisobi yo'q. Birov angraygan, birov serraygan. Behayma sap-sariq oltin. Oltin bo'lsa sotib nima qilasan tentak? Qoch loy bo'lasan. Dada, nohot shurak olib bering, avval moshni pulaylik.
pullaylik toy, toyloq. Inim yig bozori qayerda? Sumak bozorining orqasida. Voy o'lmasam, bir poy qovushim tushib qopti. Ishton jiyak sotaman, ipak jiyak sotaman. Katta enanga pulla bo'z jiyak jiyagingni, ey xurjun, yo'ldan qoch. O'zing xurjunsan, baqaloq degan pastu baland ovozlar guvillab turadi. Isiriq, isiriq hazor hazor suvon isiriq. Har tangi darmon isiriq. Buruqsab turgan isiriq. Donni bozorchilarning naq iyagiga qadab puflab-puflab qo'yadi isiriqchilar. Paranji chachvon yopingan ayollar, guppi chopon kiyib ustidan to'rttadan belbog' bog'lagan chollar, soch-soqoli o'sib, aftini tinib bo'lmaydigan kelgindi maddoh yonida shundoqqina yerga o'tirib, uning nolayi afg'onini tinglashadi. Men ham devonayu mashrab, jahon birla ishim bormu, Namangan shahriga borsam, mani yo'qlar kishim bormu? Boshlarini chayqab, yig'lamoqdan beri bo'lib kuylaydi maddoh. Bozor joyining kunchiqar darvozasi tarafdan 5-6 jadal kirib kela boshladi. Otliqlar bir xil kiyinishgan. Boshlarida ko'k parchadan salla. Egnilarida ixcham tikilgan beqasam to'n. Bellarida mahkam bog'langan shoxli belbog'. Beshovi ham shamshir taqib olishgan. Yelkalarida miltiq. O'rtaroqda bulutdek baland oq ot minib borayotgan yigitning yoshi 23-24 to'rtlar atrofida ko'rinadi. Beli ingichkadan kelgan, ko'kraklari keng, mushakdor ko'ksi beqasamni yirtib chiqaman deb turibdi. Qo'llari uzun, bilaklari yo'g'on, har bittasi chaqaloqning belidek keladi. Bo'yi ham darroz, sheriklaridan yarim gaz baland ko'rinadi. Cho'ziq yuzi oq sariqdan kelgan, peshonasi do'ng, sariqqa moyil. Quyuq qoshlari xiyol chimirilib boryapti yigitning. Namozboy, namozpolvon kelyapti. Avliyo namoz deganlari shu bo'ladimi? Namozning nomini eshitib darvozaning ikki yoniga qator tizilib yo'lakcha hosil qilgan tilanchilar javurab yolborishini avjiga chiqardi. Ozg'in qo'lchalarini holsiz cho'zib o'tirgan bolalar, kimdandir ko'zini olib qochgandek og'ir sallali boshini egib, ojizgina chayqalib o'tirgan tilanchi chollar to'satdan jonlanib qolishdi. Bir ayol boshida 40 yamon to'n, yamoq to'n, yuziga chachvon o'rniga doka tutib olib, ikki sag'irli sag'iri ikki yonida, labi uchgan sopol tovoqqa tikilgancha yetimlar haqidagi bir baytni mungil ovoz bilan o'qiy boshladi. Bugun bozorga o'xshaydir. Yetimlar zor-zor qaqshaydir. Alarning holini so'rsang, ota-onasi yo'qqa o'xshaydir. Namozboyni kuzatib kelayotgan otliqlardan biri "Bek aka, gadoylarga tangadan tashlayman" deb so'radi. Aslida bu landovurlarni boblab savalash kerak edi deb qo'ydi Namozboy. O'z haqini talashib olish o'rniga tilanchilik qilib o'tirganlarni jinimdan battar yomon ko'raman, lekin bering, tovog'ini to'ldirib bering. Namoz yigitlari bilan bozor joyini aylanib yurganligi haqidagi xabar bir zumda hamma yoqqa tarqaldi. Bozorchilarning biri pahlavonni yaqinroqdan ko'rish uchun oldinga intilib boshini cho'zgan, birovi yuragiga vahim tushib do'koniga qulf urgan, birovining ko'zida quvonch, birovining labida uchuq. Namozboyni ehtiyotlab oldinda borayotgan yigitlardan biri gadoylar o'rtasida hovuch tanga sochar ekan, ikki oyog'ini uzangiga tirab, qaddini rostladi-da, ikki qo'lini og'ziga kovacha qilib baland ovozda dedi: "Hoy, bandai musulmonlar, Namozboy o'z qasoskor yigitlari bilan o'tgan hafta davomida 7 ko'xna bisot boyning uyini bosib, sizning haqqingizni bu yerga keltirdi. Insof bilan taqsimlab olinglar. Olinglar." Yigitlar yerga qaytib o'tirib, ostidan xurjundan hovuchlab tanga olib, olomon boshdan socha boshladi. Havoda yaraqlab odamlarning oyog'i ostida tushayotgan tangalarda sehrli bir kuchga berkinib yotgan ekan. Katta kichik bozorchilarni ko'z yumib ochgancha ayqash uyqash qilib yubordi. Xuddi bozor joyida qudrati quyun qozg'alondek odamlar turgan joylaridan girdi kapalak bo'lib aylana boshladilar. Namozboy yigitlardan ikkisini darvoza oldida poyaloqda qoldirib, o'zi go'sht do'koni tomonga o'tib ketdi. Qassob jo'rasi unga har bozor kuni kalla pochadan sho'rva pishirib qo'yardi. Namozboy bu taomni azal-azaldan xush ko'radi. Ayniqsa piyoz solib chala ko'pti yopilgan patir bilan ichganda tani joni yayrab ketadi. Namozboy sho'rvani qaynoq-qaynoq xo'plab qassob jo'rasini maqtashga tushdi.
Xuddi shu paytda kun chiqar darvoza tarafdan yaxshi qizdirilgan nog'oraning taka tumi eshitilib qoldi. Hokimlik yoki poshcholik amru farmonlari nog'ora sadolari ostida e'lon qilinishiga o'rganib qolgan olomon quloqlari ding qilib o'sha tomonga yuzlandi. Past bo'yli, bo'yni yo'g'on, qorni tandirdek dumaloq, yertolaning eshigidek katta og'izli omon jarchi jar solib kelmoqda edi. Jonini ko'pam qoyayotgani yo'q, lekin shunday bo'lsa-da ovozi xuddi katta xumdan chiqayotgandek jaranglab uzoq-uzoqlarga ham eshitilib turibdi. Bozordagi xaloyiq, gapim bor sizga loyiq, hokimning farmoni bu, boylarning armoni bu. Namoz otli bir o'g'ri, kofir pirim qul o'g'li, do'ng peshana ot yuzli, subuti yo'q ming so'zli. O'g'ri kazzob, qaroqchi, usta mergan uloqchi, shayton ozdirib yo'ldan, ixtiyor ketib qo'ldan. Bosib talab boylarni, yondirib ne o'ylarni, kaltaklab ba'zilarni, ming boshi qozilarni. Yurt oromin o'g'irlab, barchani g'amga tashlab, botdi katta gunohga, hojat yo'qdir guvohga. Tirik tutib kelganga, zo'rga zo'rman deganda 10 ming tonga mukofot. Tirik tutib kelganga, zo'rga zo'rman deganda 10 ming tonga mukofot va ketidan ziyofat. Boshini kesib kelganga, dov yurak u merganga mukofot 3 ming tonga, gap tegishli hammanga. Chordana qurib katta qo'llarini tizzasiga tiragan ko'ri qo'yib daricha orqali tashqariga quloq solib turgan namoz. Juda sayroq bo'lib ketibdi-ku bu omon baqaloq deb qo'ydi. So'ng go'yo hech narsa eshitmagandek aytilayotgan gaplarning unga hech daxli yo'qdek yana ishtaha bilan sho'rva ichishga mashg'ul bo'ldi. Qassob shoshib qoldi. Do'kon tepasidagi peshtaxtani tushirdi. Eshikni yopib, ichidan tamba qo'ya boshladi. Namozboy kulib so'radi. Nima balo? Salim, meni ushlab bermoqchimisan? Qassob yigit nimadir bermoqchi bo'lib, og'iz rostlagan edi, ulg'urmadi. Zarb bilan tepilgan qo'sh tavaqali eshik sharaqlab ochilib ketdi. Ostonada namozboyning yigitlaridan Juman polvon ko'rindi. Namozaga, namozning taomdan bosh ko'targisi kelmayotgandek edi. Nima gap? Kun chiqar darvoza yoniga Aleynikov to'raning askarlari keldi. Ko'pmi? Xudo ursin, juda ko'p. Ketma-ket poyloqda turgan boshqa yigitlar ham kirib kelishdi. Hammalari xovliqqan, yuzu ko'zlarida tashvish, qo'rquv. Kun botar darvoza tomonga Zamonbek bilan Mirza Hamidning navkarlari. Hozir Namozboy o'tirgan qushxonaning orqasida mol bozori tarafda Mixail to'ra boshchiligida qizil shapkali mirshablar paydo bo'lgan emish. Demak, qurshovda qolibmizda, jo'ralarning g'ashiga tegarli darajada beparvo bir ohangda so'radi Namozboy. Oshiqish kerak, iltijo qilishdi betoqat yigitlar. Shunday shirin sho'rvani tashlab, Namozboy, oshiqmang, eshbo'ri og'a, oshiqqanning ham, oshiqmaganning ham boradigan manzili bor. Farq shundaki, birovi xiyol oldinroq, birovi xiyol keyinroq boradi. Lekin Salim qassob sho'rvani boplabsan, boylarni kaltaklashni menga yo'q, sho'rvani pishirishni senga chiqarganda o'zi. Lekin qassob jo'ram, sen bilan bir otamlashaylik deb keluvdim. Cho'lma cho'l yuraverib yuragim zardobaga to'lib ketgandi. Qanaqa dunyo bu o'zi? Do'sting bilan suhbatlasha olmasang, to'rtta odamning ichida erkin yura olmasang, yorug' dunyo emish. Yorug' dunyosi shunaqa bo'lsa, qorong'usi qanaqa bo'larkin? Gapirsang-chi, qassob. Nahotki endi ko'rshapalakdek faqat kechasi yurishga majbur bo'lsam. Yo'q. Meni qorong'uda yurishga majbur qilganlarning o'zini kavakka tiqaman. Sichqonning uyini 1000 tanga qilib qo'yaman ularga. Namozboy garchi jo'ralarning ko'ziga beparvo, loqayt ko'rinayotgan bo'lsa-da, qurshovga tushganlarning sheriklaridan oldinroq fahmlagan. Uni yorib chiqish uchun fikran reja axtarayotgan edi. Nihoyat bir qarorga keldi shu keli. Ko'zlari charaqlab ketdi-yu, qo'lini bo'z sochiqqa arta-arta otilib o'rnidan turdi. To'rt to'ving ham qilich. Miltig'ingni anavi qopga soldi, abrezga tashla. Tez bo'l deyapman. Ha, ana shunday. Endi to'rt to'ving ham o'zingni olomon ichiga ur. Bu yerdan otliq chiqib ketib bo'lmaydi. Men bu qilich yalang'ochlab turgan chavandozlarni orqamdan ergashtirib cho'lga olib ketaman. Namozboy
Kechqurun sizlarni oq daryo bo'yida kutaman. Salim qassob mening oltimni bu yerga olib kel. Eshik past, o'ta olmas deyman. Tumshug'i o'tsa bas, bu yog'iga tashvishlanma. Tez bo'l. Namozning oti o'rgatilgan ekanmi? Qushxonaning past ham eshigidan bamisoli emaklab o'tgandek bo'ldi. O'tayotganida qorni ostonaga tegay deb qoldi. Endi eshikni ichidan tambalab qo'y. Bolta bormi? Bor. Orqa tomon qo'y bozorimi? Ha. Devor sinchli emasmi? Yo'q, paxsa. Yaxshi, ber bu yoqqa boltani. Salim qassobning ko'z o'ngidagi haligi o'g'ir, og'ir bosiq, shoshmasdan go'sht chaynab o'tirgan ulug'vor yigit o'rniga bamisoli dahshatli bir dev paydo bo'lgan edi. Yirik ko'zlari kosasidan chiqib ketgudek olaygan. Ahyon-ahyonda sherdek pishqirib-pishqirib qo'yyapti. Orqa devorga avval katta eshik hajmida to'rt burchak qilib chizib-chizib oldi. Chiziq o'rnidan devorni kertib tusha boshladi. Tushunasizmi? Tasavvur paydo bo'ldi. Sizga ham tasavvur paydo bo'lsa, demak bizani ishtokkaligan tasavvur paydo bo'ladi. Yaxshi bo'ldi. Uning harakatlari shunday tez, shunday chaqqon ediki, goho ko'zi ilg'amay qolardi. Tashqarida nima gap? Eshik tirqishidan mo'ralab turgan Salim qassob shoshilib javob qaytardi. Odamlarni yoppasiga yerga o'tkazishyapti. Otliqlarchi, biz tarafga kelishyapti. Yaxshi, yaxshi. Hozir hammasini cho'lga olib borib, botqoqlikka tiqaman. Mana, eshik ham tayyor. Qassob arqon bormi? Bor. Ol bu yoqqa. Qo'l oyog'ingni bog'lab ketaman. Bo'lmasa namozga joy berding. Uni qochib rib yubording deb seni hibsga olishadi. Yot. Namozboy hangu-mang bo'lib qolgan qassob jo'rasining hay-haylashiga ham qaramay, kuch bilan yerga bosib, qo'l oyog'ini bog'ladi-yu, suzishga chog'langan qo'chqordek yugurib borib, o'ng yelkasi bilan hali o'zi to'rt burchak qilib kesib qo'ygan devorga urildi. Shunday bir kuch bilan urdiki, devor yaxlit uzilib 3-4 metr nariga borib tushdi. Tushovlab qo'yilgan qo'ylardan 2-3tasini bosib qoldi. Yerdan chang ko'tarildi. Namoz otini chaqqon yetaklab chiqib sakrab mindi. Qamchi bosmasdan oldin atrofini chamalab oldi. Yigitlar yolg'on aytishmagan ekan. Qo'y bozorining atrofini mirshablar qoruvishga qurshoviga olibdi. Mixail to'ra uzangiga oyog'ini tirab ko'tarildi-yu, chang chiqqan tomonga olazarak ko'z tashlab oldi. Aftidan bu yerdan namoz otilib chiqishiga aqli bovar qilmas edi uning. Sezmadi. Fikridan o'tdi namozning. Demak, 50 chavandoz quvadi meni. Faqat bittasining oti uchqur xolos. Faqat shu otgina meni quvib yetishi mumkin. Otaman, otib tashlayman uni. Ot ustiga yotib boshini uning uzun yo'llari orasiga berkitib borayotgan namoz Mirshabxona noziri yoniga borgach, Mixail to'ra, siz axtargan namoz men bo'laman, deb qaddini rostladi. Amerikancha sakkizotar to'pponchadan kuk qashqaning peshonasiga qarab 2 marta o'q bo'shatdi. Mixail to'ra gap nimadaligini ot poti bilan yerga yiqilganidan keyin angladi. Yotgan joyida oyog'i otning ostida qolgan edi. To'pponchasidan osmonga qaratib o'q uza boshladi. Ketma-ket otilgan o'qlar ovozi poyloqda turgan politsiyachilarni hushyor tortdi. Namoz qochdi, baqirib yubordi ulardan biri. Namoz palvon qochibdi. Xayriyat ey attang degan shivir-shivirlar bozor joyini shamoldek tez aylanib chiqdi. Politsiyachilar ketidan kapitan Aleynikovning otliq askarlari ham quvlashga tushdi. Alamzada Mirza Hamid bilan Zamonbekning navkarlari namoz xoyini hoy o'klon cho'llariga qochsa kerak deb o'ylab oldidan to'sib chiqish umidida Shahob qishlog'i oralab ot qo'yishdi. Ot bozoriyu mol bozorini ortda qoldirib, taqir dalaga chiqib olgan namoz orqasiga 1-2 bor boqib 3-4 otliqlar kelayotganini ko'rdi. Hozir hammangni botqoqqa tiqaman, fikridan o'tkazdi yigit. Yo'q, botqoqlik yaqinida yo'l torayadi. Oldingisi loyga botishi bilan keti otining boshini tortishga ulguradi. Senlarni bir vaqtda loyga tiqishim kerak. Yaxshisi qipchoq ariqda cho'miltirib olaman senlarni. Ha, qani azamatlar, bedovingga qamchi urchi, namozvoyga yetib olsang, uning sho'rpeshonasi, sho'rpeshona boshi senlarniki. Yo'q, daryo bo'yiga yetguncha otlarni charchatib olishim kerak. Charchagan ot qamchidan qo'rqib o'zini har baloga uradigan bo'ladi. Bolaligidan buyon otga ishqiboz bo'lib, yigitlik davri poygalarda uloqlarda sovrin talashib oldiga hech kimni o'tkazmay kelayotgan bu yigit hozir jonini omon saqlashni emas, balki och bo'ridek goh to'dalashib, goh tor
so'qmoqlarda turna qator tizilishib kelayotgan otliqlarni qanday jazolasam ekan deb o'ylab borardi. Otiga qattiq ishonadi. 3 oy oldin bu tulporni darg'omlik Orif Boyvochchadan tortib olgan. Samarqand muzofotida uchqurlikda unga teng keladigan ot yo'q hozir. Namoz uni qo'lga kiritgandan buyon go'vdan sakrashga, jarliklar ustidan uchib o'tishga o'rgatib kelyapti. Namoz qipchoq ariqqa yetguncha otining boshini goh chapga, goh o'nga burib, goh shur tepalar ortiga berkinib, goh to'satdan qamishzorlar orasidan otilib chiqib, quvib kelayotganlarni holdan toydirib, otlarni xavfni sezmaydigan darajada garang qilib qo'ydi. Namoz yo'l topa olmay qoldi. Ot ham charchadi. Tirik ushlayman uni, fikridan o'tkazib borardi kapitan Aleynikov. Mana endi safni sal kengroq olinglar, deb o'ylardi xuddi shu paytda Namoz ham. Hozir cho'milishni boshlaymiz. Namoz qipchoq ariqning shunday bir joyini tanlagan ediki, suv bu yerdan 10 metrlar chamasi pastlikdan oqib chinakam jarlik hosil qilgan edi. Uning tulpori har kuni bu yerdan sakrab o'tib o'rganib qolganidanmi jarlikka yaqinlashgan sari o'z-o'zidan tezligini oshirib ariq ustidan bamisoli qushdek yengilgina uchib o'tdi. Izma-iz kelayotgan otliqlar oldilaridagi chuqur jarlikni payqamay qoldilarmi yoki Namozning oti o'tgan joydan bizning ham bedovlarimiz bemalol o'ta oladi deb qattiq ishondilarmi? Har qalay otlarning boshini erkin qo'yib qamchi ustiga qamchi urishar edi. Oldingi otliq otiga bir qamchi urishga qarang, arang o'lgurdi. Ketidagisi boshi uzra ko'targan qamchisini havoda silkitgancha jarlik tubiga sho'ng'ib ketdi. Ko'z yumib ochguncha 30 otliq jar tubiga qulab tushdi. Otlar xunuk kishnagan, navkarlar so'kingan, narigi tomonda pala partish o'qlar otilgan. Yulg'in bilan qoplangan qum tepa ustiga chiqib olgan Namoz telbalardek qah-qah urib kular. Garchi ovozini hech kim eshitmayotgan bo'lsa ham, "Xo'sh, Mirza Hamid, ahvoling qalay endi?" deb qichqirar edi. Birinchi bob tugadi. İkinci bobni hozir 30 sekundlik tanaffusdan so'ng davom ettiramiz. Xudoy berdi To'xtaboyev. Qasoskorning oltin boshi. 2. bob. Yo'lovchilar. 1904-yilning 18-oktyabr kuni Choshgoh mahallada 3 yo'lovchi Samarqand shahridan shtob bilan chiqib kela boshladi. Samarqand Dahbet yo'li har qachongidan ham gavjum. Shaharga kirib kelayotgan aravalar yuk og'irligidan g'ijirlaydi. Eshak mingan va suvoriylar kelkalariga og'ir yuk ko'targan yo'lovchilarning ko'zini kuydirib, jadal o'tib ketishadi. Faytullarning hisobi yo'q. O'rindiqlarda viqor bilan o'tirgan sersavlat xo'jayinlarni, kichik-kichik amaldorlarni olib o'tishadi ular. Goho hamma yoqqa loy sachratib, ot choptirib o'tib qolishadi. Oq poshshoning arzandasi bo'lsang ham evi bilandi, deydi yo'lovchilardan biri yuziga sachragan loyni artib. Mingani qirchang'i baytalu, deydi boshqa yo'lovchi ham dili og'irib. Shahar hokimidek dag'dag'asi bora. Yo'lovchilardan biri Namozboy, oyog'ida ixcham tikilgan choriq, egnida yangigina mayda gulli chopon. Boshida ko'k parchadan salla. Ikkinchisi Hayitboy, uchinchisi To'xtash. Ikkovlarining ham yoshi 13-14larda. Hayitboy dumdumaloq, yalpoq yuzli. Uning hamma yog'ini hatto bo'yin va quloqlarigacha yeringli yara bosib ketgan. Oyog'ida katta odamlarning etigi ustma-ust yamoq tushaverganidan etik ekanligi ham bilinmay ketgan.
etik ekanligi ham bilinmay ketgan. U yalang'och badaniga eski chopon kiyib olgan. To'xtashvoy bo'lsa oson, ta'riflab bo'lmaydigan darajada oson. Bo'yni olmaning sabog'idek ingichka, yuzi azafaron, ko'zlari ich-ichiga botib ketgan. Oyog'ida poyma-poy charm kovush, egnida qat-qat bo'z ko'ylak. Ammo ko'ylaklar egasi kiygandan buyon yuvilmagan bo'lsa kerak. Qasmoq boylab ketgan. İki bolaning ham boshida yangi doppa. Kirt ishtonga zarjiyak deganlardek mayda gulli, chiroyli tikilgan doppalar bolalarning eski kiyimlariga, kir boshlariga uncha yarashmayroq turgandek. Xo'sh, To'xtash polvon, charchab qolmadingmi? Orqasiga o'girilib so'radi Namozboy. To'xtash darrov javob qaytarmadi. Yurishda to'xtab, chuqur intikdi. Namozboyga qarab g'alati jilmayib qo'ydi. "Yo'q, charchaganim yo'q," dedim, yelkasi bilan nafas olib. O'zim shunaqa bo'lib qoldim. Sal yursam terlab ketaveraman. Quvvating yo'qda, gapni qo'shildi oldinroqdan borayotgan Haytvoy. Hechamda izzat nafsi qozg'alab ketdi, dedi Teshavoy. To'xtashvoy. Quvvatim o'zimga yetarli, faqat yursam terlayman. Avvalgi kuni tosh oxirdan kela turib ham shunaqa bo'ldi. Tosh oxirga ne deb boruvding? So'radi Namozboy. Yo, gubernatorning oldini otini sug'orishga bording. Yo'q, ojizgina kulib qo'ydi To'xtashvoy. Kecha aytdim-ku, u yerning odamlari saxiyroq deb. Tilamchilarga ko'proq berishadi. Namoz bu ikki yetimdan bozori Aspiyonidagi panohi sag'aron choyxonasidan olib kelyapti. O'zi ham bolaligida mana shu choyxonada jon saqlagan. Och qolganda bir burda qotgan non, sovuq qotganda bir piyola dog' suv shu yerdan topilgan unga. Yillar o'tib ulg'ayib odam qatoriga qo'shilganda ham panohi sag'ironning sohibi devona boboni hech unutmaydi. Aytishlaricha hozir yosh 55-50 oltilarga borib qolgan. Devona bobo ota-onadan juda erta judo bo'lib, ko'cha-ko'ylarda tilamchilik qilib ulg'aygan. Tilamchilik bilan topgan chaqalarini yemay, ichmay yig'ib yurib, tashlandiq bir hovlini sotib olgan. Yetimxona ochgan. Bu dargoh bora-bora panohi Sag'iron nomini olgan. Namoz ba'zan oyida bir, ba'zida ikki oyda bir kelib choyxonada tunab yurgan yetimlarni mehmon qilib foytun aravaga solib, o'ynatib, dillarini xushlab, yetimligini bir nafas bo'lsa ham unuttirib ketadi. Kecha uning yo'li yana Samarqandga tushib qoldi. Quyoz bo'yi chorakorlik qilib topgan 6 qop bug'doyini sotib unashtirib qo'yilgan qaylig'iga sarpo qilmoqchi edi. Opasi ulug'oy uni shu maqsad bilan jo'natgan. Namoz bug'doyni kapponga kirmayoq Siyob bozori darvozasi yonida ko'tarasiga sotib yubordi. Umuman bozor qilishga hafsalasi yo'q uning. Narsa olsa albatta qimmatiga oladi. Sotsa albatta arzonga sotadi. Nimaiki xarid qilsa opasi ulug'oyga ma'qul tushmaydi. Gap eshitadi. Devona bobo bilan birgalashib bozor qilarmiz deya shoshilib panohi Sag'ironga jo'nadi. Kelsa xayriyat devona bobo shu yerda ekan. Choy damlashni dastyor bolaga qoldirib, o'zi tengi 2-3 mo'ysafid bilan yondashlashib, choyxo'rlik qilishib, suhbati jonon qurib o'tirishgan ekan. Choyxona past ham, boz ustiga darichalari ham yopiq bo'lgani uchun qorong'ulikda Namozboy ularni darrov payqamay qoldi. Payqay olmadi. Polvon o'g'lim deb devona boboning o'zi unga peshvoz chiqdi. Bag'riga olib uzoq quchoqladi. Ikki qo'llab yelkalarini siladi. Suf, ko'z tegmasin. Xo'p, yetilibsan. Polvon bo'lib ketibsan. Qani to'shakka, obbo o'g'lim, ukalaringni sog'inibsan-da. O'zingizni ham sog'indim, ota. Umringdan baraka top, polvon o'g'lim. Choyxo'rlar chiqib ketgach, ikkovlari yolg'iz qolib, eski to'shaklarda yon boshlashib olib, xo'p, otamlashdi. Namozboy qishloqdagi gaplardan, devona bobo shahardagi yangiliklardan so'zlandi. Bu yerda nimalardir bo'layotgan ekan. Janob Yudinning izvosh haydovchilari ish haqimizga yana yarim tangadan qo'shmasang ishlamaymiz deb to'polon ko'tarishibdi. Ertasiga Nordman janoblarining aroq zavodi korgarlari, Nikolay janoblari choy qadaqlash fabrikasi xodimlari ham ularga qo'shildi. Bu g'alvalar bir yoqli bo'lmasdan turib temir yo'l tomonda uri yigit yiqit boshlanib ketdi. Ishga chiqmagan temir yo'lchilarni jazolash uchun 20 marta kazak
soldat yuborilgan ekan. Miltiqlarini tortib olib, o'zlarini rosa kaltaklashdi. Ey polvon o'g'lim, oxir zamon bo'lganda bo'lganga o'xshaydi. Oh tortib dedi devona bobo. Xo'jayinlarda insof qolmayapti. Yurtda qutu baraka, boylarda diyonat yo'q. Xuddi xudo o'zi bir yo'lga boshlamasa, qiyomat qoyim bo'lish hech gap emas. Lekin ota o'rislar yo'l axtarishyapti dedi o'yiga tolib namoz. Qanaqa yo'l ekan polvon? Qanaqa yo'l ekanligini bilmaymanu, lekin ular zulmga qarshi bosh ko'tarishyapti. Ey o'g'lim, bu xalq o'zi boshqacharoq ekan. Tabi adolatga moyil. Haqsizlikka toqati yo'g'roq kelarkan. Bir ikkitasi choyxo'rlikka kelib turadi. Yetimlarning boshini silayotganimni eshitib, bittasi ataylab meni ko'rgani kelibdi. Boboy, sen yaxshi, deb qo'ymasdan bir so'lka voy tashlab ketdi. Lekin o'g'lim sen ehtiyot bo'l. Poshcholikka qarshi gap aytganlarni ushlab avaqti qilishyapti. Endigina qo'ling oshga yetganda tag'in burning qonamasin. Qo'rlikda osh yegandan ko'ra mushtlashib qon yutganing ham ma'qulmi deb qo'ydim-da, dedi Namozboy otaxonga e'tiroz bildirib. Qo'y polvon unaqa deyman. Musulmon bandasiga bunday gap yarashmaydi. Choy quyib mehmonga uzatdi devona bobo. Tepada xudo bor. Zolimlarning jazosini o'zi beraveradi. Undan ko'ra to'ydan gapir. Xo'sh, boshingni qachon ikkita qilasan? Xudo xohlasa ro'zadan keyin. Mashshoqlarni o'zim oboraman. Negadir xursand bo'lib ketib dedi devona bobo. Arava kirasiga pul yig'ib yuribman. Kechqurun bu yerga 10-12 chog'li yetim siralar, tilamchilar, dastyor va boshpanasiz qolgan g'arib va g'urobalar to'planishdi. Namozboy ularga atab 2 tus tovuq go'shtli guruch keltirgan edi. O'zi osh damladi. Ketidan qovun so'yib berdi. Ammo Hayitboy bilan To'xtashvoyning ahvoliga Namozboy qattiq achindi. O'lib qolishlari mumkin deb qo'rqdi. Olib ketib o'ris tayibga davolataman. Sog'ayganlardan so'ng o'ris boyning xizmatiga kiritaman degan edi. Ikkovi ham darrov kuni qolishdi. Namoz aka, endi aytib bering, iltimos qildi charchagandan qora teriga botib borayotgan To'xtashvoy. Nimani aytay polvon ukam? Aytovdisku, men ham yetim bo'lganman deb. Yetim bo'lganda ham juda xunuk yetim bo'lganman, ukaginam. Shunaqa dunyo ekan bu. So'zlab beraman, hammasini so'zlab beraman. Lekin o'pkam to'lib yig'lavorsam, kulmaysizlarmi? Sizday polvon odam ham yig'laydimi? Hayron qoldi Hayitboy. Yig'layman, to'yib yig'lab olaman goho. Pahlavonda ham yurak bor, uning ham g'am g'ussasi bor ukam. Shunday qilib men ham bir vaqtlar xuddi sizlarga o'xshab yetimcha edim. Aytishlaricha men shumqadam bo'lib tug'ilgan ekanman. Katta Qo'rg'on degan bir shahar bor. Eshitganmisizlar? Yo'q, eshitmaganmiz. Barobariga javob qaytarishdi o'smirlar. Ha, mayli. Nasib qilsa bir olib borib o'ynatib ham kelarman. Men ana shu shaharga yaqin O'tarchi degan qishloqda tug'ilganman. Bomdod namozi vaqti dunyoga kelgan ekanman. Onam rahmatli ko'z yori turib olamdan o'tibdi. Bu shum xabarni masjidda otam eshitdi. Xasta inotavon ekan, yuragi yorilib, u ham bandalikni bajo keltiribdi. Shu boisdan otimni namoz qo'ygan ekanlar. Mana shunaqa gaplar ukajonlarim. Boylarning molxonasida katta bo'ldim. Xokizlar bilan kunjara tashlashga talashgan paytlarim bo'lardi. 2 marta meni qul qilib sotishdi. Xayriyatki shu devona bobo bor ekan, Ivan boyga ro'para qilib qo'ydi. Ivan boy xiyla insofli bir kishi edi. O'qitdi, til o'rgatdi, Moskov, Peterburglarga sayohat qildirdi. Xudo xohlasa sizlar ham yaxshi yigitlar bo'lib ketasizlar. Xo'sh polvonlar, o'zlaring aslan qayerlik bo'lasizlar? Qo'qon tarafdan kelganmiz. Barobar javob qaytarishdi bolalar. Oho, juda olis yurtdan ekansizlar-ku. Qanday kelib qoldinglar? Otash aravaga osilib kelganmiz. Samarqandda qarindoshlaring bormi-da? To'xtash, xolam bor degan edi. Shoshilib dedi Hayitboy. Jim ket endi. Jerkib dedi To'xtashvoy. Samarqandda yetimlarga tekin taom berisharkan deb har kuni qistarding-ku. Otash aravaga chiqquncha yelkamdan itarib boruvding-ku. Ota-onalaring yo'qmi?
Men onam o'lgandan keyin tug'ilgan ekanman. Tushuntira boshladi To'xtashoy. Yo'q, rost. Odamlar sen to'r qovoqda katta bo'lgansan, deyishadi. Hayitboy, senchi, nega indamaysan? Oldinroqda jimgina borayotgan Hayitboy yurishdan to'xtab kulimsiradi. Nima dey? Ota-onang bormi? Hayitboy yelkasini qisib, yara toshgan aftini g'alati bujmaytirdi. Bilmayman. Masjidning so'pisini otam deb yurardi bu. Gapga qo'shildi To'xtashoy. O'zingchi, o'zing. Paranji yopingan xotinni ko'rsang, enam shu bo'lsa kerak deb orqasidan ergashasan-ku. Qachon ergashibman? Har kuni ergashasan. Enamni unaqa haqorat qilma. Enang o'zi yo'q-ku. Bor, xudo xohlasa topib ham olarman. Yigitchalar yurishdan to'xtab, cho'qishishga hozirlangan jo'ja xo'rozlardek bir-birlariga xezlanib qolishdi. To'xtashvoy jo'rasiga tikilib turib, to'satdan gandiraklab ketdi-yu, orqasi bilan yerga o'tirib oldi. Namozboy shoshilib uning yoniga keldi. Nima bo'ldi? O'zim, yelkasi bilan tez-tez nafas ola boshladi. To'xtashvoy, darmonim yo'q. Yursam ter bosadi. Boshim aylanadi. Men qola qolay, jon aka. Keyin darmonga kirsam olib ketarsiz. Ko'tarib olaymi? Yo'q, bo'lmasa yuringlar. Qarshi guzariga borib bir choylashib olamiz. Bu yerda kavobni xo'p o'xshatib pishiradilar. Xo'sh, To'xtash polvon, somsaga tobing qalay? Somsadan ko'ra men uning sho'rvasini yaxshi ko'raman. Kulimsirab o'rnidan tura boshladi. To'xtash voy. İkinci bob tugadi. Uchinchi bob. Sergey tabib huzurida. Dahbet bilan loyish o'rtasida yo'l qamishzorlar oralab boradi. Yozin qishin bu yerlar goho zax, goho loy bo'ladi. Piyodalargagina emas, otliqlarga ham og'ir keladi bu yo'llardan o'tish. To'xtashvoy holdan ketgan, namoz akasi uni chaqaloqini ko'targandek ko'tarib boryapti. Bir qo'lida xurjun, bir qo'lida yigitcha yurish o'ng'aysiz. Sabr qil ukam, sabr qil deb o'zidan ko'ra ham xastaga ko'proq dalda berib boryapti. Jadal o'tib ketgan otliqlarga bir ikki arava kashga iltimos qildi. Yo'lim olis, vaqtim ziq deb bolani olishman. Orqadan yana baland g'ildirakli g'ildiraklari orqaga loy otib arava kela boshladi. Namoz to'xtab bolani yerga qo'ydi. Hoy yaxshi yigit, yo'l bo'lsin. Xudo xohlasa olgani dedi arava kash. Aytganing kelsin. Ukamni olib ketsang-chi, chaqasini beraman. Aravakash namoz tengi, chuvakkina bir yigit ekan. Qornigacha loy sachragan otning boshini tortdi. Xo'sh, qancha berasan? Qancha so'rasang, shuncha olasan. Xudo davlatingga baraka bersin. Chiqar ukangni aravaga, lekin o'zing piyoda ketasan. Ot urinib qolgan. Hokimnikiga o'tin olib borgan edim, yo'lda loyga botib qoldim. Voy xudoyim, bu bolani yomon yara bosibdi-ku. Chu tulporim o'zlariga yo'l bo'lsin. Mujik qishloqqa o'rus tabibgami? Ha, yara chaqani yaxshi tuzatadi deyshadi. Qayerdan kelyapsizlar? Samarqanddan chiqdik. Piyodaya, bay. Lekin shaharlikka o'xshamaysan. Shaharliklar choriq kiymaydi. O'zim asli Jarqishloqdanman. Mana bu Jarqishloqdanmi? Aravakash qamchidan istasi bilan o'ng tomonni ko'rsatdi. So'ng shoshilib otning boshini tortdi. To'xtang. Tag'in siz namoz palvon bo'lmang, xuddi o'shaman. Aravakash Akrom qul sakrabotdan tushib so'rashish uchun namozga ikki qo'lini barobar uzatdi. Nozik qo'lchalari bilan palvonning har biri barkashdek keladigan qo'lini olib uzoq silkitdi. Namozni qo'yardi, qo'ymay, aravaga chiqarib olgach qayta-qayta uzr aytib yana yo'lga tushdi. Otga qiyshiq o'tirib, namozga uyuzlanib oldi-yu, qulfi dili ochilib ketdi. U namozboyning ta'rifini ilgari ham eshitib yurgan ekan u, ammo birinchi marotaba hokimxon to'raning katta to'yida ko'rdi. O'sha kuni namozboy xatirchi begligidan taraf tortib kelgan jamiki polvonlarni yiqitib, oxirgi polvon bilan bellashayotganda, agar shuni ham yiqitsa, yelkamdagi chakmonimni ustiga yopaman deb niyat qilgan ekan Akramqul. Ammo namozboy sovringa tushgan pullarni tomoshabinlar o'rtasiga sochib, davradan chiqib ketganini ko'rib, hangu-mang bo'lib qolibdi. Shuncha kumush, tillo tangalarni mensimagan polvon mening chakmonimni eshagiga to'qim qilarmidi deb orqasidan bormay qo'ya qolibdi.
lekin baribir Namozboy bilan bir uchrashish orzusida yurgan ekan. Ayniqsa Akromqulning otasi ko'rmoqchi ekan. 3-4 Mo'ysafid uning uyiga borib, siz har qalay o'ris to'ralar bilan yaqinsiz. Oq podshoning saroyiga ham borib kelgansiz. O'tin puli degan gap qayoqdan chiqdi? Shuni bizga bir haqiqat qilib bering, deb maslahat olmoqchi bo'lib turishgan ekan. Xo'p desangiz, polvon aka to'ppa-to'g'ri. Qora teriga ketaveramiz, dedi Akromqul. Lekin otam juda xursand bo'lardi. Keyinroq boramiz deb qo'yinamiz. Avval bularni bir tabibga ko'rsatib olay. Yerli aholi, mujik qishloq ruslarining o'zi Pervomayskaya deb ataydigan bu chiroyli va sarishta qishloqcha bundan 34 yil muqaddam, ya'ni 1870-yilning 1-may kunidan boshlab bunyod bo'la boshlagan. O'sha kuni bu yerga Rossiyaning ichkari tomonidan 70 xo'jalik ko'chmanchi kelib tushgan. Atrof qum tepaliklar, botqoqlik u xamish bosgan cho'rroq yerlardan iborat edi. Dastlabki uylar qamishdan qurilgan. Hali-hali odamlarning esida. Keyinchalik tekis ravon yo'llar ochilib, aravalarda, tuyalarda shag'al keltirib to'kildi. G'isht xumdon ichiga ishga tushib ketdi. Birin-ketin chiroyli imoratlar, qo'ng'irog'i hamisha jaranglab turadigan mo'jazgina cherkov qad ko'tardi. Hozir bu yerda g'allaqo'rlik, bog'bonlik va qisman ovchilik bilan shug'ullanadigan mujik xonadonlardan tashqari Dahbet, Shahob, Qorateri, Kumushkent bo'lislarida turli lavozimlarda ishlaydigan rus to'ralarining oilalari 30 chog'lik rus askari istiqomat qiladi. Namozboy qora tortib kelayotgan Sergey Stepanovich Ryabov. Mahalliy odamlar uni Sergey tabib deb atashadi. Bu yerga badarg'a bo'lib kelgan, qattiq nazoratda yashaydi. Rus maktabida muallimlik qiladi. Tabobat bilan shug'ullanadi. Yakka yolg'iz turadi. Xiyla asabiy, jahldor bir kishi. Yoz oylarida Urgut tog'lariga chiqib ketib, dorivor giyohlar yig'adi. Qishloqmas, qishloq yurib, o'zbek urf-odatlarini o'rganadi. Kitoblar yozadi. O'zbek tilini chala-chulpa bo'lsa ham bilib olgan. Namozov bilan marhamatli Ivan boyning xotini kasal bo'lganda tanishgan. O'shandan buyon bordi-keldilar bor. Sergey tabib namozni rus tilini yaxshi bilib olgani, halol va rostgo'yligi uchun xush ko'rib qolgan. Namoz unga o'rdak qashqaldoq ba'zan to'ng'iz otib kelib beradi. Ko'pincha unikida tunab ham qoladi. Qaytayotganida bir xurjun sochma o'q olib ketadi. Sergey tabib atrofi qamish bilan o'ralgan torgina hovli o'rtasida qurilgan so'rida g'ijjak chalib o'tirgan edi. Eshikdan ketma-ket kirib kelayotgan mehmonlarga ko'zi tushgach, mashg'ulotini to'xtatib o'rnidan turdi. Namoz boymisan deb so'radi o'zbekcha. Xuddi o'sha sartman, o'rischa javob qaytardi namoz. Xudo haqqi, sho'rvani kim bilar ichan ekanman deb o'tirgan edim. Endi o'rischalab gapira boshladi Sergey tabib. Lekin kelganing yaxshi bo'libdi-da, bemorlarni olib keldim. Jonlaringmi? Bolalarga tikilib qoldi Sergey tabib. Namoz ruschalab yetimlarni qayerdan olib kelayotganini aytgan edi Sergey tabib negadir tutqalib ketdi. Tutaqib ketdi. Kimlarnidir g'azablab vozillagancha uyga kirdi-yu, o'sha yerdan turib chiqqirdi. Olib kel bu yoqqa. Uzoq tekshirdi u bemorlarni. Keyin xona o'rtasida tik turib bir nafas o'y surib qoldi. Chatoq. Og'irmi? Qo'rqib so'radi namoz. Lekin oldin olsa bo'lar deyman. Qon buzilmagan bo'lsin-da. Bechoralarning hech kimi yo'q. Siniq bir ovozda dedi namoz. Muncha ezmalik qilding, o'zim ham bilib turibman, jerkib berdi Sergey tabib. Burga tepkurlar, bolalari mana shu ahvoldayu o'zlari xotin olib, xotin qo'yishadi. 15 kunlab to'y berishadi, qimmor o'ynashadi. Senga o'xshagan oliftalari bo'lsa, ovdan bo'shamaydi. Sergey tabib oyog'i ostidagi chelakni taraqlatib tepdi-yu tashqariga chiqib ketdi. Xiyol o'tmay yana orqasiga qaytdi. Xayriyat hovridan tushibdi. Jilmayib kirib keldi. Mana bu doridan hayitning yarasiga surkaysan. Kuniga bir marta bo'lsa ham yetadi. Ko'p surtma, kuydirib yuboradi. Mana bu qiltiriqning oti nima? To'xtashvoy. To'xtashing qattiq shamollagan. O'pkasida bot bor. Ovqatsiz yuraverib sillasi qurib ketgan. Haliyam tustovuq otib yuribsanmi? Otib yuribman. Uyda sandal bormi?
qursa bo'ladi. O'rik o'tini topiladimi? Uning ham bir ilojini qilsa bo'ladi. Menga qara. Yana qizishdi, qizisha boshladi Sergey tabi. Baribir epla olmaysan. O'ldirib qo'yasan bolani. Senlar bola tug'dirishga ustasanlar-u, katta qilishni Xudoning o'ziga havola qilib, yallo qilib yuraverasanlar. Bahordan buyon bu bechoralardan qanchasi qirilib ketdi. Tashlab ket, ikkovini ham o'zim boqaman. Faqat kunora xabar olib tur. Kelishdikmi? Kelishdik. Kelishdik emasha, menga bitta borsiq otib kelib berasan. Ikkoviga ham o'shaning yog'i juda dori bo'ladi. Sho'rva ichayotganlarida Sergey tabib ancha yayrab o'tirdi. Mung'ayib bir ahvolida bo'lib o'tirgan yetimlarni erkalab orqalariga qoqib qo'ydi. Ruscha, o'zbekcha, tojikcha so'zlarni aralash gapirdi. Ikkovi bolani rosa qiqirlatib kuldirdi. Namoz ertadan kechikmay, borsiq bilan boshqa har xil yovvoyi parrandalar otib kelishga so'z berib, uy egasi bilan xayrlashdi. Chiqsa aravakash Akromqul xonaridagi tollar tagida kutib ot ustida mudrab o'tirgan ekan. Jar qishloqqa jo'nab ketishdi. 3-bob tugadi. 28 bet o'qimiz, aziz o'rtoqlar. Xudo xohlasa, kitobimiz umumiy ...298 betdan iborat ekan. Xudo xohlasa ushbu romanimizni ham imkon qadar bir fikr qilib, o'ylab, o'qib, undan o'rganib, xulosalar chiqarib bitirishlikka harakat qilamiz. Barchangizning e'tiboringiz uchun rahmat. Menimcha shu joyda bugungi ovoz kitobimizni yakunlab bersak bo'ladi. O'zingizni ehtiyot qiling. Boshlagan kuningiz xayrli, barokatli o'tsin. Salomat bo'linglar. E'tiboringiz uchun rahmat.